Yangi yil aksiyasi, xudo xohlasa, yana toza yilga yotir. Shu munosabat bilan gilamlarni narxlarini ham gilamlarni sifatlilarini xalqimizga arzon narxlarda sifatli gilamlarni оптом narxlarda taklif qilamiz. Kimda nasibasi bo'lsa, kimni gilam to'shashi yaxshi gilamlardan to'shashi kerak bo'ladigan bo'lsa, tashrif buyuringlar Xivaga. Xivada gilamlarni assortimenti bor, narxlari arzon, доставка xizmatlari bor, sifatli gilamlar bor, xudo xohlasa. Yana ajoyib gilamlarni do'nishini ko'ring. Bu gilamimiz Samarqand gilam, yaqinda chiqdi bu gilam, toza gilam. Hamma razmerlari keldi. Ipak deb sotiladigan gilam bu. Gullari bo'rtib ishlangan bo'ladi. Gullarini ko'rishingiz mumkin. Gullari bo'rtib ishlangan bo'ladi. Ham do'nadi jonli. İpek gilam. Bu gilamni hamma razmerlari bor. Aytganimizdek оптом narxlarda beramiz. Gilamni narxini keladigan bo'lsak, 3'e 5'liki bu gilamni kvadrat metri 150 ming so'mdan. Eng оптом arzon qilib beraman deydigan magazinlarda 120 ming so'mdan sotilib turibdi. O'zimizdan sotib turibmiz. Lekin shu Instagramdan ko'rdim, YouTube'dan ko'rdim, Telegramdan ko'rib keldim deb Xivaga, Jalotasa gilamlaridan keladigan bo'lsangiz 100 ming so'mdan xohlagan razmeringizni доставка qilib beraman. Uyingizga olib borib to'shab beramiz, xudo xohlasa. Yangi yilda oilangiz bilan ajratib, sevinishib, bir ajoyib chiroyli vazn to'shab o'tirasiz. Gilam искусственный emas, toza pokoleniyadagi gilamlar bular, orqalari kleysiz. Kvant degan gilam bo'ladi bular. Etiketkasi aylanti ekan, orqalarini ko'rishingiz mumkin. Yumshoqqina. Etiki nasi sachoqlarim kichkinagina. 3'e 5'liki 1 milyon 500, 4'e 5'liki 2 milyon, 4'e 6'liki 2 milyon 400, 4'e 7'liki 2 milyon 800 bo'ladi. 3'e 4'liki 1 milyon 200, 3,5'a 4'liki 1 milyon 400, 3,5'a 5'liki 1 milyon 750, 3,5'a 6'liki 2 milyon 100, 3,5'a 7'liki 2 milyon 450. Azizlar, aytilgan puldan konkret beramiz. U aytildi, tamom bo'ldi, degandan keyin qolmadi. Kutib turing degan gaplar yo'q. Skladda turgan bo'lsa, moment ishingiz bitib ketadi. Endi vajda sotilib turibdi, kamaladi. Iloji boricha taxlab beramiz. Kelaveringlar. Оптом narxlarda Xivada, Xiva Jalotasa gilamlarida telefon nomerlarini yozib olsangizlar 91 437 75 54 zakazlarni qabul qilaveramiz.